Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguvchilar, qadrli do'stlar. Yaqinqi yillardan buyon zamonaviy madaniyat muhitidagi Uyg'ur adabiyotining gullanish vaziyati, yangicha manzarasi borliq keldi. Uyg'ur adabiyot munbiridagi ana jurnal Tarimning atrofiga zich uyushgan avtorlar qo'shini bir-biridan sarxil, sifatli asarlarni xalqimizga taqdim qilib, Uyg'ur adabiyotining gullanishiga munosib tuhfa qo'shdi. Biz bir qism mutaxassislarni, yozuvchi shoirlarni bir yerga jam qilib, Tarim va bugungi davr Uyg'ur adabiyoti degan temada maxsus suhbat qurishni loyiq topdik. Men oldi bilan bugungi suhbatimiz taklif qilingan to'rdagi aziz mehmonlarni tanishtirib o'tay. Ataqli shoir, oliy muhaddis, Tarim jurnalining bosh muhaddisi Yasin Zilol apandim. Davlatlik birinchi darajalik yozuvchi, oliy muhaddis, Tarim jurnalining sobiq muavin bosh muhaddisi Ahad Turdi apandim. Talantli shoir, oliy muhaddis, Tarim jurnalining sobiq muhaddisi Osmonjon Savut apandim. Şiir xalq qilam emas, shoirning o'ziga ma'naviy uzuq ato qila olsa, u davrdan davr hol qila olsa, on she'ri bo'ldi. Bizning romanchiligimiz dastlabki sondan keyingi vaqtlarda sifatga qarab yuzlandi. Har qanday yerda she'riyat bilan faxrlanaman. Endi Yasinka Tarim jurnalida hozirgacha qanchalik musofani besib o'tdi? 61 yillik. Sizning tunji asringiz qaysi jurnalda e'lon qilingan? Tarimda. Hozirgacha Tarim noyib sifatli nashr qilinib kelyapti. Hozirgacha qancha son ishlandi? Hozirgacha 610 son nashr qilindi. Siz navbatda bu jurnalning bosh muharriri bo'lib sifatingiz bilan Tarimning bugungi davr Uyg'ur adabiyotiga ko'rsatgan aktiv ta'sir haqida tushunchangizni so'zlab bersangiz. Tarim jurnali 1951-yili dunyoga ketgan. Bu jurnal maydonga kelgandan boshlab toki bugungacha bizning nurg'ulg'an peshqadam yozuvchi shoirlarimiz, olim ulamo allomalarimiz Tarimdan iborat mushu cho'ng maktabda tarbiya tepib, o'sib yetilib, Uyg'ur xalqining munavvar farzandlariga, mashhur kishilarga Uyg'ur adabiyotimizdagi cho'lponlarga aylandi. Bizningki atoqli peshvolarimizdan Yasin Xudovadi, Alqam Axtam, Abduz Noziri, Teyibjon Eliyub, Abdulhamid Sodiq, Muhammad Shovdun, Arslan, Ahad Turdi, Qahar Jilil, Sarem İbrahim, Fatihul Ahmet qatarlıq mushu jurnalning bir talay boshlamchilarininki parvishida bizning Uyg'ur adabiyotimizni aytib ko'p ro'naq topdi. Shuning bilan birga har qitimliq partiya, hukumat rahbarlari, bizning peshqadam mushu rahbarlarimiz bu jurnalga nihoyat ko'ngil bo'ldi va g'amxo'rlik qildi. Demak, milliy rahbarlarimizninki yaqindan ko'ngil bilishi, bizning yozuvchi adiblarimizning harmoy ijod qilishi bilan Tarimning do'lqinlari uzilmay Uyg'ur adabiyotining sog'lom taraqqiyoti uchun o'zliksiz tuhfa qo'shdi, ajoyib obidalarni borliqqa keltirdi. Abdulhamid, siz shu Tarim jurnaliga borgan vaqtingizda ustoz shoirlardan yoki muharrirlardan kimlar bor ekan? Men Tarim jurnaliga borgan vaqtimda jurnalni konkretni ishlayotgan odam asosan Muhammad Remkamka. Keyin men keldim, o'sha odam meni yetakchilik qildi. Andan keyin jurnalga Rahim Qosim, Arshidin Totliq, qatorliq bir qism Ahad Shokir deymiz, bir qism muharrirlar qaytib keldi. Endi bu jurnal dastlabki vaqtda chiqqandan tortib, buningda Teyibjon Eliyub, bir mezgil Imin Tursun hojim, Turdi Samsoq, Arshidin Totliq, Rahim Qosim, Muhammad Rem qatorliq mushu peshqadamlarningki ajri bilan bu jurnal maydonga kelgan va asta-asta taraqqiy qilib
hozir holatga yetgan desak bo'ladi. Tarix jurnali ham Bayraktar jurnal bo'lish, ham bir yozuvchi adiblarni tarbiyalaydigan bir maktab bo'lish, ham bizning adabiyot gulzorligimizni parvish qiladigan bir bog'von bo'lish sifati bilan bizning Uyg'ur adabiyotimizning taraqqiyotida intayin muhim rol o'ynab keldi va hozir shunday bo'lyapti. Ham Tayirka, Tarimning mushu yaqinqi davr Uyg'ur adabiyotiga ko'rsatgan aktiv ta'sir haqida ixcham bir so'zlab baqsangiz. Tarix jurnalida bizning Uyg'ur adabiyotidagi eng yaxshi she'rlar, eng yaxshi hikoyalar, eng yaxshi povestlar, hatto eng yaxshi romanlardan ariyalar e'lon qilinib, Tarix bir ana maktab bo'lib, nurg'unlagan shoir, yozuvchilarni, adiblarni atrofiga uyushtirib, nurg'un kishilarni yetishtirdi. Tarixning Uyg'ur adabiyotiga qo'shgan to'pisi haqiqatan mo'lcharligisiz deyishga bo'ladi. Hem tarixni to'nigandan boshlab Yasinjon Sodiqninki Qumluq, Oltinjivan qatorliq xalq suyib o'qigan postlari, Rizvongul Yusufning hikoyalari, Abdukarim Qodirning Yigitlik ko'chisi, Mehmet Mukatti qatorliq hikoyalari dal tarix jurnali orqali yorug'liqqa chiqqan. Biz har qitim yakandagi adib yozuvchilar bir yoqqa kelgan vaqtimizda oldi bilan ularningki to'nilgan yozuvchi bo'lishida tarix jurnalidagi to'pisiniki intayin cho'nliqni hayajon bilan tilga olamiz. Ahadka, endi sizning tunji asringiz qaysi jurnalda e'lon qilingan? Tarix jurnalida. Qancha yosh vaqtingizga to'g'ri keldi shu tunji asringiz? Bu To'lg'otining 2-yillikda o'qiyotgan vaqtim. Endi sizningki yirik asar hisoblangan shu romanchilikdimi emgaklaringiz gavdilik. Hozirgacha e'lon qilingan romanlaringizni sanab o'tamsiz. Hozirgacha e'lon qilingan romanlarimning yil tartibi bo'yicha sanab baqsam, birinchisi Unutilgan kishilar, ikkinchisi Hayot shundoq, uchinchisi Oy yomg'iri, to'rtinchisi Yiroqda qolgan muhabbat, beshinchisi Sarsar ruh, oltinchisi Baxtsiz Sayyidiya, yettinchisi Qabohat, sakkizinchisi Ko'ni ko'cha. Siz romanchilikda ma'lum palli yaratgan, tegishli nopusga inovatga erishgan yozuvchilarimizning biri. Shu 80-yillardagi Uyg'ur adabiyotining umum kayfiyatini aytganda, bugungi zamonaviy madaniyat muhitidagi bizning adabiyotimizning taraqqiyotida nurg'un aktiv omillar bor. Undaqda bugungi mushu romanchilik ijodiyatimizdagi afzal taraflar 80-yillarga qaraganda nihoyat ko'pmi, qanday mushatlik ta'sirotingizni anglab o'tsak. Hammaga ma'lum 20-asrning boshlaridan boshlab dunyodagi har qaysi millatlar o'z adabiyotining taraqqiyotini prozaning taraqqiyotidan o'lchaydigan bir shakllandi. Buningda romanchilik yanada gavdalik asosli rol o'ynab keldi. Saviy yuqori, muayyan chunqurlikqa, muayyan palliga erishgan yaxshi romanlar millatning, davlatning chegarasidan xalqat, insoniyatning umum ma'naviy boyligiga aylandi. Dünya adabiyotidagi mushundaq bir yangi yuzlanish muayyan holda Uyg'ur adabiyotidan o'z aksini topdi. O'tgan yilning 20-asrning oxiridan boshlab, ya'ni 70-yillarning oxiri, 80-yildan boshlab Uyg'ur adabiyotida azaldan bo'lib boqmagan proz taraqqiyoti maydonga keldi. Endi mushu romanlarni, mushu ijodiyat musobaqasidan qaraganda bizning roman ijodiyatimizda muvaffaqiyatlarni asos o'rin qo'yishga bo'ladi. Menimcha buni mundaq bir 3 nuqtadan qisqacha yig'inchoqlashga bo'lamdiki deb qaraydi. Buning birisi bizning mushu vaqtgacha bo'lgan, yoritilgan mushu ko'p sondagi romanlarimizda milliy turmushimizning badiiy surati hali yorqin sizib berildi. Endi ikkinchi tarafdagi vaqtida bizning romanchiligimiz dastlabki sondan keyingi vaqtlarda sifatga qarab yuzlandi. Yani sifatni yuqori ko'tarishga qarab yuzlandi. Bu vaqtga kelgan vaqtida bizning romanchiligimiz ko'n ramkalarni buzib tashlab, bayonchilikdan ro'y dunyoni qizish qarab yuzlandi. Uchinchi nuqta bizningki shu romanchilikda yoki proza ijodiyatida bir cheklangan rayon uzun vaqt saqlandi. Bu rayon qaysi desa tarixiy kemlarni yozish. Lekin keyingi vaqtdagi roman taraqqiyot natijasida bizning bir turkum qalamkashlarimiz, yozuvchilarimiz nihoyatda dodillik bilan, ya'ni turmushning sirini ichishdan iborat bir jasorat bilan tarix temalarni ichishga qildi. Toki O'rxun davridan tortib Qarixonlar davrigacha, Sayyidiya xonligidan tortib Idiqut xondanligicha bo'lgan mushu bir keng davr bizningki romanlarimizda nihoyat keng
obrazlık içip berildi. Endi Yasinka, endi qaraydigan bo'lsak, bizningki qadimiy janr hisoblangan Uyg'ur she'riyatiningki tarixda e'lon qilinganlar bo'lsin yoki boshqa matbuot orqali o'qirmanlar bilan yuz ko'rishganlarda qandoq gullanish, shundaqla qanday bo'shliqlar deb qaraysiz? She'riyatimiz ko'lam jihatda ko'p taraqqi qildi. Abdullah qo'shini, shoirlar qo'shini kengaydi. Nurg'un she'rlar hisobsiz to'plamlar nashr qilindi. Bu jihatda odamning ko'ngli suyunadi. Lekin mushu son bilan she'riyatimiz nihoyatda gullanib ketdi, taraqqiy qilib ketdi deyolmayman. Chunki bizning navbatgi she'riyatimizning saviyasidan qaragan vaqtida bizning klassiklarimizning peshqadamlarimizning she'riyatdagi talabi, texnikasi, uning saviyasiga yetadidiq degida bo'lmaydi. She'riyatimizda ojiz bir qancha halqa, masalan, fikrdagi bir xillik, shaklvozlik, aningdan keyin shakldagi bir xil qilib biz buzib tashlayolmadik. Bizning 30 necha xil she'riy shakllarimiz bor. Lekin hozirgacha bizning shoirlarimizning ko'p qismi mushu sohalar bo'yicha, mushu tur va janr shakllar bo'yicha to'liq ijodiyat elib borolmadi. Bizning peshqadamlarimizning orasida mushu teyibjon elib she'riyatimizning har qaysi shakllari bo'yicha ijodiyat elib borgan bir qadar muvaffaqiyat qozongan shoirlarimiz. Endi hozirgi yoshlarimizda shaklga e'tiborsiz qarash, bir xillam shakl bilan yozish odatga aylanib qoldi. She'r yozishning o'zi bu oddiy o'yinga aylanib qolsa bo'lmaydi. Biz deymiz, Uyg'ur millati shoir millat. Shoir millatning shoiri bo'lmoq oson emas. Xalqimizning she'riyatga bo'lgan talabi nihoyat yuqori. Biz dunyodagi nurg'unlagan mashhur chet el shoirlarining she'rlarini, tarjimalarini ko'rib boqdik. Lekin bizning she'rlarimiz ulardan ancha vala tuvanma emas. Demak, xalqimizning she'riyatga bo'lgan talabi nihoyat yuqori bo'lgan shoirlardan yuksak badiiy qimmat bilan she'r talab qilayotgan ahvolasida biz qopiya keltiriblam yezib qo'ysa, xalqimiz buni olqishlab ketib qololmaydi. Men kichik vaqtimda she'rlarni ko'p yodalabdim men. Lutfulloh Mutallibning Navoiy haqida yozgan Ta'siratim degan bir she'risini yodlab olganman. Bu Ta'siratim degan she'rda Lutfulloh Mutallib Navoiy haqida manda yozdi. O'qib ash'orlarini g'arib mas bo'lib, ta'siratim chinisiga ta'sirat tulib, ko'zim bir nuqta qarab ketib qoladi. Vücudum xiyol bahriga ketib qoladi. Yepib kitobni o'zimga savol beraman. Navoiy qandoq bir ulug' odamdir deyman. Qanidi shu Navoiy qani bir ko'rsam, muborak qo'llaridan tutib bir so'ysam, qarab tursam hamsini yozganda, qarab tursam qalamda gavhar qozganda, qarab tursam Farhodga rasm chizganda, qarab tursam she'rimga gullar tizganda, qarab tursam Bahromning qiyofatiga, qarab tursam Gulandamning latofatiga. Bo'ldi qo'y so'zlimi shoir jo'lib yo'qqa, Navoiy ko'milgan emas tuproqqa. Ruhi yulanmaydi samoga ahadga, vujudi sig'maydi olamdak lahatga. Uning mozirini sen har bir varaqdan izla, gumbizi qabrisini har misrodan izla. U ijodiyat dargosiga cho'milgan, u har bir misrolar tubiga ko'milgan deydi. Bu she'rni har qatim o'qiganimda yurgim do'lqinlab ketadi. Demak, she'r xalq qilam emas, shoirning o'ziga ma'naviy uzuq ato qila olsa, u davrdan davr xalqiy olsa, o'n she'ri bo'ldi. Endi Osmonjinka, siz bu yil qancha yoshga kirdingiz? 67 yosh. Siz tarixda qancha yil muharrirlik xizmati bilan shug'ullandingiz? 20 yil. Endi o'zingizning umum ijodiyatiga qaraydigan bo'lsangiz, masalan, Osmonjon Savut vakilligidagi nurg'un nodir she'rlarni xalqimizga sovg'a qildingiz. Ham bir tonilgan, xalq e'tirof qilgan so'yimlik shoirga aylandingiz. Endi sizning vakil xarakterlik she'rlaringiz qaysi matbuotda ko'proq e'lon qilingan? Şinjan gazetining adabiyot buzar betida 40 e'lon qilingan.
keyingi vaqtlarda Tarım jurnalida ko'proq e'lon qilindi. Hozirgacha qanchalik she'rlar to'plamini nashr qildirib o'qirmanlarga taqdim qildingiz? 7 to'plam nashr qilindi. 8-si tayyorlik turdi. Almidak yurakda olam so'gi 1-chi to'plam. Xo'sh. 2-si tanlariklari. 3-si tanglarni so'z tushish. 4-si tun tivishleri. 5-si tağ şamalları. 6-si güller sözleydi degan to'plam. 7-si saqaymas og'riqkan vatan og'riqi 7-ci to'plam. 7-ci to'plam. Siz qachon pensiyaga chiqdingiz? 2005-yil. Pensiyaga chiqqandan keyin yana qo'lingizni qalam ilib, yana she'rlarni yozyapsiz, shundaqmi? Shundaq. Endi Tarım jurnalida 2012-yillik avtorlar suhbatchig'ini uyushtirdi tushdan avval. Tushdan keyin sizning umum ijodiyatingizga bag'ishlangan Osmonjon Savut ilmiy muhokama yig'ini o'tkazildi. Yig'in nihoyat dag'dug'liq, nihoyat yuqori kayfiyatda o'tkazildi. Tunugunki faoliyatdan da qo'shildingizmi deyman. Bu faoliyatni uzundan beri kutib kelayotgan. O şan şöhret qo'llashganlik emas. To'g'ri. Bu o'z ona tilimda eser yazganligim için öz ana xalqqa taqdim qilish. Shu mening shoirning qalbidagi bulun pishqoqlariga yo'chirilgan nurg'un sir asrarlari bo'ladi. Mushu narsalarni tushuntirishga oldiraydim. Inimiz yasizlarning bevosita tirishishi bilan bu amalga eshib oyoq chiqdi. İntayin xo'shal bo'ldim. Tarım yolunda təsis qılınğandan başlap ədəbiyyatımızdakı türlü janrlarını xalqımız bilan yüz görüşdürüşdə mühim rol oynadı. Bunun içində Uyğur klassik ədəbiyyatı əsərlərini xalqımız bilan yüz görüşdürüşdə Tarım aldın qatada birinci bo'lib təşəbbüskar o'rnida turib rol oynadı deyishga bo'ladi. Endi shunday Uyg'ur adabiyatining gullanish bosqichiga kirishida har qaysi gazet jurnallar, nashriyatlar bu jihatda avtorlarni bayqash, ilon bir jihatda zo'r emgaklarni singdiryotdi. Masalan, elib aytsak, Tarım jurnali yaqinqi 1-2 yildan buyon ilmiy muhokama yig'inlarini echish, jurnalning yillik suhbat yig'inini echish qatorliq usullar orqali bu jihatda avtorlar zo'r ilon berib kelyotdi. Demak, Tarım jurnali o'zimizning ona jurnali bo'lish sifati bilan shu Uyg'ur adabiyatining gullanishida o'zining bayroqdorlik rolini joriy qildirib, izbosarlarni bayqash, adabiyotimizning kelajagini texnik dag'dam yo'lliq boshlash jihatda hammamizga ulgurak rol o'ynaydi. Tarım jurnali o'zining bir nashriyat bo'lish sifati bilan, tahrir bo'lim bo'lish sifati bilan o'zining nurg'un ajrlarini jurnalga singdirish bilan birga Şinjanning har qaysi joylariga berib, yerlik jurnallar bilan aloqalashib, hamkorlashib nurg'un yaxshi faoliyatlarni qildi. Bu faoliyatlarning tövəndə nəhayət yaxshi rolu oldu. Onundan keyin yoshlarni tarbiyalash, o'rta yoshlarni yetildirish, peshqadamlardan foydalanish, bo'lapmi yetilayotganlarga ilhom berish jihatlarda hech kim qilmagan ish qilib bo'lyotdi. Yaqında Tarım jurnali o'zininki Tarım jurnali to'r bekitini ta'sis qildi. Tarım jurnali to'r bekitining ta'sis qilinishi hozir yoshlarning Tarım jurnali bilan uchrashishiga bo'lapmi havaskor yoshlarning Tarım jurnali uchrashishiga intayin dag'dam kengir bir yo'lni ichib berdi. 1994-yildan boshlab Tarım jurnalida mening she'rlarim e'lon qilinishga boshlagan. Shundan keyin ko'plagan she'rlarim shu ana jurnal Tarımda e'lon qilindi. Tarımda e'lon qilingan va tunishtirilgan g'azallarim bilan yana 2000-yili Qozog'iston Uyg'ur matbuotlaridan Yangi hayot va Uyg'ur ovozi gazetlarida tunishtirildim. Mushnoqda aytganda Tarım xalqimizning iftixori bo'lgandek, meningmi iftixorimdir. Tojik xalqimizga vakolatan Tarım jurnaliga cho'nqir rahmatimni bildiraman. Tarım jurnali bizning tojik adabiyotimizning gullanishiga, adiblarimizning yetilib chiqishiga zo'r to'hfalarni qo'shdi. Hatto bir son jurnal ishlab tojik adiblarining asarlarini berilgan. Tarım jurnaliga cho'nqir rahmatimni bildiraman. Endi Ahadka, sizning dastlabki ijodiyatingiz hikoya, prozchilik boshlangan bo'lsa, bugungi kunda siz ko'proq roman ijodiyatiga diqqatingizni og'dirib kelyapsiz. Endi bu balkim
hikoyachilikda qisqa detallarning yoki temaning ozlab ketganligidimi yoki romanlaringizga mush nashriyatlarning xaridor bo'layotganligidanmi bu zot qanday bir hodisa? Adabiyot mayli qaysi millatning adabiyoti bo'lsin, mayli qaysi davlatning adabiyoti bo'lsin, adabiyotning danqi prozsiz bak jiroqqa bormaydi degan bir fikr kelib qoldi kallam. Nima uchun shunday deysan degan vaqtida mening o'zimning his qilishimcha bu mushu proz janrining, bo'lapmi prozdagi roman turininki o'zining shu ichki alayligidan ortiqchasidan kelib chiqqan bir narsa. Nima desa bir roman hem jirik hem epik eser. Şunda boğaçka bunun özünün işçiga oladigan mazmuni. Bunun dairesi nahayt çoğ oldu. Gorki'nin bir gepi dal şundaq esimde turdu. Roman janrine uruş dışında çoğ zemberek depinde tarif dedi. Hem de Nuşin Efendimi romanga bir devrinin hatır münariseyi de bağırdı. Hem muş noktadan qaragan vaqtida roman o bir milletning madaniyat javhirini, bir millatning psixik ro'yi holatlarini, bir millatning ma'lum bir davrdagi turmushining badiiy kartinasi sizib beradigan bir janr bo'lg'achqa, buningki adabiyot tutgan o'rni, adabiyot o'ynaydigan roli haqiqatan cho'q. Endi roman o'ziniki o'z alaydiklarini chiqargan vaqtida buning hajmi cheksiz. Bu vaqtning, o'rinning, mo'yning ta'siriga uchramaydi. Yazgıcının erkin tepekkürü, erkin tokulmasından paylanıp zor hacimlik nasıl ifade etmeli. Muşta boğaçka, xuddi bir yaxşı romanını okuyan adam, yeni bir dünyaya, yeni bir alemge berip sayahat kıygandek. Onun da nurgun adamlarının takdir kısmetiyle uçraşkandek. Nurgun yeni neslerden tunuşkandek hissiyatı gelir. Yani muşundak romanının muş özlüğü ki, muş alaydılığı ki, bu janrning mushundaq bir ortiqcha bo'g'achqa meningcha mushu roman janri bir millatning adabiyotida turli rol o'ynaydi deb qarayman. Endi Yasinka Uyg'ur she'riyatining guli ham zinnati hisoblangan mushu g'azal bil dostonchilik bugungi kunda sal bo'yin qisib qolgandek, matbuotlarda ozlab ketib qolgandek bir holat shakllanib qoldi. Hem siz izchil mushu tirishchilik ko'rsatib kelayotgan g'azalga bir xil muhabbat bilan qarab kelayotgan bizning shoirlarimizning biri. O'sha ahvol qanday qaraysiz? She'r butkul adabiyotning gul toji. Mushu adabiyotning gul toji bo'lgan she'rning gul toji g'azal. Biz eng chiroyli naqshlarni, eng nodir naqshchilarni g'azal va g'azalxon deb ataymiz. Bizning dunyoga mashhur bo'lgan 12 muqomimizning shuncha bala mashhur bo'lib ketishidimi? Yani şu güzel g'azallarimiz nayt muhim rol oynaydı. Biz chiroyli narsalarni, maqomiga yetgan, kamolatiga yetgan narsalarni g'azal deb o'qitamiz. Toza aqli bijirim bo'lmagan falapatish odamlarni loy g'azal deymiz. Har qanday bir shoirning mahorati, til jihatdagi boyligi, uning hissiyotining cho'nqurligi mushu g'azalda namoyon bo'ladi. G'azal yozmak oson emas. Endi bizning klassiklarimiz asosan mushu g'azalchilik bilan ko'proq shug'ullangan. Endi bu g'azalninki qanday go'zalligi haqida bir patman gap qilgandan ko'ra, men Navoiyning bir g'azalini o'qib bersam qanday bo'ladi? Bir ko'rib hasratda qoldim ol pari ruxsorini. İşte ko'rsam deb tilayman ko'zlari xumorini. Üç ko'rishganda olurlar oy yuziga holini. To'p ko'rishganda solurlar xanjari tayyorini. Besh ko'rib ol dedi jon bersam shahidman ishqidin. Olti ko'rsam deb tilayman qomati dildorini. Yetti iqlimdin turalmas sen kabi nozuk beden. 8 o'rgelsam bo'yingdin kim topar g'am holini. 9 oylansam bo'yingdin toki jonim tandidur.
10 kulum birlen şarap, bu tende halim kalmadı. 11 ay boldi navayı yarıdın ayrılgılı. 12 ay bir yılgı tengdur, kim tapar öz yarını. Mana qarab baqaylı. Buningdiki hissiyat dolqunlarına mening dimim yetmay aqsın qo'llab nihoyatda tas tushdim. Demak, g'azal nihoyatda go'zal shakl. Dostonlarimizga kelsak, bizning dostonchiligimiz nihoyat taraqqiy qilgan. Proza ijodiyatidir roman eng yirik asar hisoblansa, nazmi asarlarda doston eng cho'ng asar. Shunga biz g'azalchiligimizni va dostonchiligimizni kuchab taraqqiy qildirishimizga to'g'ri keladi. Endi sizning mushu ekran oldidagi qarindoshlarimizga bo'libmi adabiyotga havas bog'layotgan, she'riyatga bir xil qizg'inlik paydo bo'layotgan she'riyat oshnolarga, adabiyot oshnolarga deydigan qanday yurak so'zingiz bor? Tarim jurnali Uyg'ur adabiyotininki uzilmas azim daryosi. Hozir Şinjanning janubiy va shimolida 10 mingdak qalamkash Uyg'ur adabiyoti bilan shug'ullanyapti. Bu g'oyat zo'r qo'shin. Biz buningdan keyin turli shakllarni qo'llanib, adabiyotimiz uchun jon ko'ydagan bir umr ajri zihnini bag'ishlagan ustozlarimizning amgiga ehtirom va ikrom bildirib, yoshlarimizga talabni qattiq qo'yib, millatning, xalqning ma'naviy ruhining mash'ili bo'lgan adabiyotimizni tarimda javlon qildirishga va yolqilishga tirishimiz. Mushu ulug'vor g'oya, mushu istaklar uchun barliq qalamkashlarimizning hamdam, hamqon, hamqadam, ham qalam bo'lib, o'rtaq tirishib, xalqimiz bizga yuklagan adabiyotimizni gullantirish uchun o'rtaq tirishishga chaqiraman. Tarim jurnali o'zining 60 yillik musofasida mo'ysifitlar xos xislati bilan talay yozuvchi shoirlarning beshini siladi. Ularga yo'l ko'rsatdi. Ularga yor yo'lak bo'ldi. Ularning pokiz ruhiga saltanat ato qildi. Biz oxirida bu ana jurnalning Uyg'ur adabiyotining sog'lom taraqqiyotiga ko'rsatgan aktiv ta'siriga opirin aytamiz. Shundaqla uning kelgusiga to'zimas chechaklar tilaymiz. Bugungi suhbatimiz bu chada oxirlashdi. Kelar hafta ko'rishaylik, xayr xo'sh.